Barchaga assalomu alaykum, zamonaviy kuzatuvchilari, siz uchun ajoyib yangilik bilan chiqyapman. Samarqand shahar Shaumiyanada, ya'ni Rustam Sho'rboda shaharning markazida juda ham zo'r, ajoyib taklifimiz chiqyapti. Bu dupleks variantimiz, коробка holatida, narxlari juda qulay va arzon. Biz esa обзор ni boshlaymiz. Mana, kirib kelishimizda katta bir xonamiz, xohlasangiz buni bo'lib ikkita xona qilishingiz mumkin. Bu yerda санузел, bu yerda bizning oshxonamiz. Oshxonamizni ham anaqa qilishingiz mumkin. Xohlagan remontini qilib, yaxshi mebel texnikalarni joylashtirib, oyi opalarimiz, singillarimiz va ayollarimiz uchun juda ham zo'r, qulay oshxona bo'ladi. Bizlar esa ikkinchi qavatimizga chiqamiz. Aziz do'stlar, bu taklifimiz investitsiya uchun, ya'ni arenda qilmoqchi bo'lgan mehmonxonami, juda ham zo'r variantimiz. Mana bu ikkinchi etajga chiqyapmiz. Bu yerda ham e'tibor qarating, uch xonadan iborat. Bu birinchi xonamiz. Bu yerda ham eshiklari bor. Bu yerda санузел, ikkinchi xona va albatta uchinchi xonamiz. Xo'p, do'stlar, ushbu dupleksimiz juda ham yaxshi joyda joylashgan, qulay lokatsiyaga ega. Umumiy kvadrati 144 kvadrat metr. Narxiga keladigan bo'lsak, har bir kvadrat metr narxlari 600 dollardan va albatta savdosi ham mavjud. Barcha hujjatlari tayyor, kadastrlarga ega. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.